Ma'lumki, joriy yilning 7-avgust kuni O'zbekiston Respublikasining probatsiya to'g'risidagi 938 sonli qonuni qabul qilindi. Shu munosabat bilan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, probatsiya boshqarmasi tomonidan joylarda nazorat ostidagi shaxslar o'rtasida ushbu qonunning targ'iboti o'tkazilib kelinmoqda. Andijon shahri bo'yicha Ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, probatsiya bo'limida nazorat ostida turgan shaxslar va qonunda belgilab o'tilgan 5 ta hamkor tashkilotlar mas'ullari ishtirokida targ'ibot tadbiri tashkil etilib, ishtirokchilarga qonunning mazmun mohiyati batafsil yetkazildi. Ma'lumot o'rnida, probatsiya to'g'risidagi qonun 9-ta bob 74-ta moddadan iborat bo'lib, probatsiya faoliyatini tartibga soluvchi barcha normativ huquqiy hujjatlar mazkur yagona hujjatga birlashdi. Eng avvalo, probatsiya sohasidagi munosabatlar qonun bilan tartibga solindi. Ushbu qonunning asosiy prinsiplari qonuniylik, insonparvarlik, fuqarolarning huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini hurmat qilish va individual yondashish va oshkoralikdan iborat. Qonun bilan probatsiyani amalga oshirishda davlat organlari va tashkilotlarning aniq vazifalari va vakolatlari belgilab qo'yildi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti probatsiya xizmatining probatsiyani amalga oshirish sohasidagi vakolatlari belgilab berildi. O'zbekiston Respublikasining probatsiya to'g'risidagi qonuni qabul qilinganligi sababli qonunning jinoyat ijro qonunchilik sohasidagi tartibga solinmagan munosabatlar tartibga solinib, ushbu holatda nazorat ostidagi shaxslar, ya'ni shu sud hukmi bilan ochiqda jazo tayinlangan shaxslarning huquq va majburiyatlari keng ko'rsatilib o'tilgan. Bundan asosiy maqsad nazorat ostidagi shaxslarni kiritilgan ta'limnoma muddatlari, shuningdek jazo o'tashdan qasddan bo'yin tovlagan shaxslarning muddatlari ham avval Jinoyat kodeksining 46 moddasiga asosan 10dan 1ini jazo o'tashdan bo'yin tovlagan taqdirda berilgan axloq tuzatishlar jazosi ozodlikdan mahrum qilish bo'yicha ta'limnomalar kiritilgan. Tadbirda ishtirok etgan hamkor tashkilotlar tomonidan ushbu qonunning ijrosini ta'minlash, ijrochilarga yetkazish hamda mazmun mohiyati va ahamiyati yuzasidan aholi o'rtasida tushuntirishlar olib borish bo'yicha aniq vazifalar belgilab olindi. Hozirda bu kabi targ'ibot tadbirlari Andijon viloyatining barcha hududlarida keng qamrovda davom ettirilmoqda.